Endi qarshi chiqishi aniq, chunki o'zini magazinini himoya qilayotgan bo'ladi. U aniq, любой tabiiy xot. Oddiy xaridor kirmani bolaga tashlayapti. Yo, qaysi nechinchi yilda yashayapsizlar? Ani bola sizlar uchun kurashyapti. Sizlarning farzandlaringiz uchun jonini xatarga qo'yib kurashyapti. YouTube'da bir so'm pul to'lamayapti hozir. O'sha bola tekinga kirib jonini xatarga qo'yib kirib to'palang janjal qilib bo'lsa ham anu sifatli mahsulot sotinglar deb qo'yyapti. O'shanga ham qarshi chiqishyapti. Yo, tuba odam qani jinni bo'lish kerak emasmi? Kimdir sizni himoya qilib, kimdir yo'lingizni, mahallangizni obod qilaman desa qarshi chiqqan dedi. Sizga kimdir yaxshilik qilaman desa kimdir turib olib qarshi bittasi ichib olib tashlayapti. Bu qanaqa jinnilik bu? Bo'ldi endi 22-asrga qarab ketyapti. 2023 yil keldi. Odamlar kosmosga, Marsga